Assalomu alaykum YouTube foydalanuvchilari, chorva ishqibozlari, qadrdonlar. Bugun sigirchamiz bor. O'rtacha, katta ham emas, kichik ham emas. Ro'zg'orbob. Ro'zg'orbob Avliko'l deganlardan mana xudo xolasa bolasi shved mana Bolasi G'unojin. Bugungi sanamiz qadrdonlar 2026-yilning xo'p 19 may sanasida manzilni boshida aytib o'tamiz. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Hindimozor mahallasida. Sigir Eklab turibdi, shved qaranglar. Sigir xudo xolasa dehqon akamimizni qo'lida. Do'stlar, bolasi 4 oylik g'unojin. Qornida 3 oylik. Qornida 3 oylik bolasi bor, xudo xolasa mana. Sigir olgan odam puli o'zi bilan ketaveradi akalar. Xudo xolasa novoz chiqib qolsa xudo berdi-da. Sementalga qo'yganmiz. Ha, sementalga qo'yilgan akalar. Mana birkalari, Uchinchi Mana bolasi yelimlari. bo'ladi, qornidagi uchinchi. Uchinchi bolasi. Bolasi shved. Sementalga qo'yganmiz xudo xolasa akalar. Bu bolasi shved birinchisi. Akalar yeb ichishlari hamma yo'g'i behijolat. Mana dehqonning qo'lida turibdi. Yeb ichmasa mol qoladi. Mana. Bobosi ham dehqon edi. Mana shved chiroyligini qaranglar, bo'zagini. Bol. O'zi ham to'qoldan shoqi yo'qdan akalar, shaqini kuydirganmiz. To'qol varianti so'ragan g'unojin shundan mana. sigir qilaman desanglar ham omad chiroyli sigir chiqadi bundan ham. Ha, bolasini aka bu yelimlarini ham chi hozirdan ko'rinib qolgan. Mana qadrdonlar, Keling, bir ko'rsating bu bolasini. mana akalar. Mana. Bu ertaman sog'ilgan jigarlar, bu unaqa haligi ishirtirib dimlanmagan. Mana sigirimiz Sigirimiz yaxshi holatda mana. Xolasa kishov pishov emas, hamma yo'g'i joyida. Behijolat. Yosh bolalar ham sog'averadi mana buni. Qiynalmay. Yeb ichishlari hamma yo'g'i zo'r, turishlari zo'r. Bizga odam odam olgan odam olsa baraka qilsa yoqadi bizga akalar. Mana birkalariga to'g'ri mana turibdi akalar. Qirg'iziston mana birkada. Avliko'ldan g'unojinimiz bu. Sifatini ko'rib baho berasizlar. Videomiz foydali bo'lsa bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Biz faqat shu dehqonlar uydan mollarni qo'yamiz akalar. Orada olib sotar yo'q xudo xolasa mana. Mana yurishlari mana. Hamma yo'g'i joyida mana. Ko'rib baho berib keyin olib ketasizlar mana. Akalar ob maza qilaverasizlar. Mana mana akalar. Olgan odam 3 ta mol oladi, qonni bilan yonida bor. Joning sog' bo'lgur. Qarang yurishini. Yurishini qaranglar, qadrdonlar buni. Sigirim bo'lsa shunaqa bo'lsin deganlar Telefon qilaverasizlar. telefon qilasizlar. Andijon viloyati Oltinko'l tuman. Vishka oqoy. Mana akalar. Manzilimiz akalar yana bir bor takrorlab o'tamiz. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Hindimozor mahallasida. Pastda nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqasizlar. Mana akalar. Bitta baho berib Va bu kam. Qadrdonlar, buni qiziq joyi narxida, xudo xolasa narxini akalar 45 ham demaymiz, 44 ham demaymiz. 43 dan jicha o'tib beramiz akalar. Bo'lsa bo'lsa halqa bo'lsa akalar bu maza qilib yuborishsin. Xo'p, akalar yana bitta ma'lumot sut. Akalar 15 ta demaymiz, 13 ta tozaga olsin sutini. Sog'ib ichayotgan mana dehqon akamiz o'zidan 13 ta. Qarab ko'tarilaveradi. Biz endi eng pastini aytyapmiz 13 ta akalar. Olgan odam yaxshi baqib bersa, yaxshi yemlab bersa, 15 taga ham 16 gacha oshirib beradi. nima qilsa bo'laveradi akalar. Mana. Oyoqlari stakan tuyoq hamma yo'g'i joyida. Bolasi mana shved. Qornay bolasi akalar sementalga qo'yilgan. Gibrid semental tug'iladi bo'lajak farzandi buni. Baho berib, bittadan like bosib sigir olaman degan aka ukalarga jo'natib qo'yinglar. Hashata firgazmi, qo'y. Xudo xolasa sinovda sigir olib baqadi, maza qiladi. Yosh farzandlari ham bo'lsa baqib, bemalol ko'chaga olib chiqib sudrab yursa uyalmaydigan sigirlardan mana. Mana yurishlari qaranglar akalar. Ha, bir-biridan chiroyli. Ha, joning sog' bo'lgur. Mana akalar. Bo'lsa bo'lsa shunaqa sigiring bo'lsin. Dehqondan pramo. Dehqondan. Bu kishi shanki. Sog' bo'lasizlar jigarlar. Bizni kuzatishda davom etib, bittadan like bosib, Obuna bo'lib qo'yasizlar. Shunaqa foydali video qilib turamiz.